aravon rayonida beshinchi may kuni o'n to'qqizu o'ttizlar atrofida tezligi soniyasiga yigirma besh yigirma yetti metrga yetgan kuchli shamol sodir bo'lgan natijada yusupov qishloq hududining paxtaorol qishlog'idagi o'n to'rt uyning va qurilishlarning to'rt yuz qirq bir dona shiferlari uchib ketgan shuningdek qishloqda to'rt yuz ellik metr elektr simi uzilgan bundan tashqari ikki fuqaroning mashinasi jabrlanib bir ijtimoiy obyektning sakson kvadrat metr temir tunukasi uchgan dastlabki ma'lumotlarga ko'ra umumiy moddiy zarar ikki yuz yetmish yetti ming ikki yuz yigirma ming so'mni tashkil qilgan aniqlash ishlari olib borilmoqda rossiya <Sessizlik> qirg'izistonda yetishtirilgan oltmish ikki tonna sabzavotni ortga qaytardi ronadzor muassasasining novosibirsk oblast bo'yicha boshqarmasi tarqatgan ma'lumotda qarasuk nazorati o'tkazish bekatida ushlangan mahsulot fitosanitar tomonidan yuqori darajada xavfga ega ekanligi aytilgan rossiyalik nazoratchilar yigirma ikki tonna piyoz va qirq tonna karam bo'yicha hujjatlar to'liq emas deb bildirishdi sabzavotlarning barchasi chegaradan o'tkazilmay ortga qaytarildi qirg'iziston rossiya armaniston qozog'iston va belarusiya kabi yevroosiyo iqtisodiy ittifoqining a'zosi oradagi bojxona to'siqlari olingan biroq fitosanitar nazorat kuchaytirilgan tashqi ishlar ministri erlon abduldayevning tojikistonga bo'lgan rasmiy safari davomida o'lkaning tashqi ishlar ministri sirojiddin aslov bilan uchrashdi ministrlikning axborot xizmati xabariga ko'ra tomonlar qirg'iz tojik chegarasini demilitatsiya qilish va barqarorlikka xavf soluvchi harakatlarni birgalikda muhokama qilishdi shuningdek prezident so'ronbay jeenbekovning ikki ming o'n sakkizinchi yilning fevral oyidagi tojikistonga bo'lgan rasmiy safarida erishilgan shartnomalarning bajarilishiga ahamiyat berildi ta'kidlab o'tsak qirg'iziston bilan tojikiston chegarasi 971 yuz chaqirimni tashkil qiladi uning 519 chaqirimi tog'li bo'lgani sababli aniqlanmagan hududlarga kiradi qolgan 450 chaqirimdan ortig'i bahsli bo'lib qolmoqda yengil sanoat energetika va yer xazinasidan foydalanish davlat qo'mitasi tabiiy gazni olib kelishda to'qqiz yarim foiz kamomad bo'lganini tasdiqlovchi loyihani taklif qildi bu haqda mazkur qo'mitaning saytida aytildi ma'lumotga ko'ra mazkur loyiha qonun asosida ishlab chiqildi endi hukumat tomonidan tasdiqlanishi kerak gazprom qirg'iziston tabiiy gazni yetkazishdagi yo'qotishni o'z usuli bilan ishlab chiqqan natijada ikki ming o'n sakkizinchi yili kelishi kerak bo'lgan uch yuz uchu o'ndan olti million metr kub zango qor olovning yigirma sakkizu o'ndan sakkiz million metr kubi yoki to'qqizu o'ndan sakkiz foizi texnik yo'qotishga uchragan eslatib o'tsak bu ko'rsatkich ikki ming o'n yettinchi yili o'nu o'ndan bir foizni tashkil qilgan jalolobod shahrida besh maktab va besh bolalar bog'chasi yetishmaydi shu sababli ayrim ta'lim muassasalarida o'quvchilar bilan bolalarning soni me'yordan bir necha marta ko'p bo'lmoqda ularning biri sakkiz yuz qirq o'ringa moslashgan bo'lib biroq ikki ming to'rt yuzdan ortiq o'quvchi ta'lim olayotgan beshinchi son bekmamat osmonov nomidagi gimnaziya maktabi mazkur maktabda uch smena bilan bir partada uchtadan o'quvchi bilim olmoqda bu muammolar qachon hal bo'ladi navbatdagi lavhada tanishasiz эkidan otуrsa sонnуn бo'лот bu эле bunday niyat mazkur maktabning boshlang'ich sinfida ta'lim olayotgan har bir o'quvchida bor sababi birinchi sinfda oltita sinf bo'lsa ularni har birida qirqdan oltmish nafargacha bola bilim oladi boshlang'ich sinflarning deyarli barchasida xuddi shunday ko'rinish менин классташтарым көп окуп жазап атканда кыйналабыз экиде күн отурсак жакшы болот эле sinf xonalari esa yigirma besh o'ttiz bolaga moslashtirilgan bitta partaga ikkitadan bola o'tirishi kerak ammo o'quvchi ko'p bo'lgani uchun bitta partada uchtadan o'quvchi o'tirishga majbur mazkur maktabdagi muammolar shu bilan oxiriga yetmaydi boshlang'ich sinflar ko'p bo'lgani uchun uchta smenada o'qishadi kun uzoq vaqtida bilinmagani bilan qishda erta qorong'i tushganida o'quvchilar ham sovuqdan ham yo'ldan qiynalishadi bugungi kunda chiniнda maktabda bolalarnin soni ko'p

бюджеттин таңкыстыгына байланыштуу мына быйылкы жылы өзүңүздөр билесиздер 2 миллион сом акча каражатын бөлүп бергенбиз жаңы бала бакчаны бүтүрүү боюнча быйылкы жылы ошол эки миллионго фундаменти куюлуп бүтөт эми азыр биз ойлонуп турабыз алты айдын жыйынтыгы менен балким ушул баягы имаратын үстүн көтөрүп чатырын жапканга акча каражатын карап берсек деген ой пландарыбыз бар жалалобoд shahrida har yili maktabga boradiganlar soni mingdan ortib bormoqda bog'chaga esa yildagiga qaraganda uch yuzdan oртiq бolaкay qo'shiladi

Бірінші жолы бұйылқы жылы мына 24 төрт жарым миллион сом акча қарап бердік. бердик быйылкы мына азыркы уақытта тендер бүтіп, ұшыл фирмалар катышып бұйылқы жылға ұшыл мектепті аяғына чейин шығарып жаңы мектеп ашу бойынша іс шараларды өткөрүп атабыз bugungi kunda jalolobod shahridagi yigirmata maktabda yigirma ikki ming o'quvchi bilim oladi yigirma ikkita bog'chada to'rt mingdan ortiq kichkintoy tarbiyalanadi hozirda qurilayotganlarni hisobga olmasa shaharga yana to'rtta maktab va to'rtta bola bog'cha qurish zarurati bor biroq ularning qachon boshlanishi hozircha noma'lum nogiron farzandi bor ota onalarga maosh to'lash masalasi bugun jug'orqi kengashning byudjet va moliya bo'yicha qo'mitasining yig'inida ko'rib chiqiladi parlamentning matbuot xizmati bildirishicha qo'mita a'zolari jug'orqi kengashning doimiy nazoratga muhtoj bo'lgan imkoniyati cheklangan bolalarni boqqan odamlarning mehnatiga haq to'lash haqidagi qaror loyihasini muhokama qilishadi tashabbuschi deputat mirlan bakirov ijtimoiy rivojlantirish va mehnat ministri talaygul isaqonova bu vaqtgacha nogiron bolasini boqish uchun olti ming ota onaga maosh to'lash uchun o'rta hisob bilan har yili to'rt yuz million so'm kerak bo'lishini aytgan rasmiy ma'lumot bo'yicha qirg'izistonda o'ttiz mingga yaqin nogiron bola bor milliy statistika qo'mitasining hisobida o'lkada eng kam xarajatning miqdori to'rtu o'ndan to'qqiz ming so'mni tashkil qiladi bugun radio va aloqa kuni bir ming sakkiz yuz to'qson beshinchi yil yettinchi mayda rus fizigi aleksandr popov o'zi ixtiro qilgan radio haqida ma'ruza qilib radio aloqani ko'rsatib bergan mazkur sanani nishonlash bir ming to'qqiz yuz qirq beshinchi yildan boshlangan shu yil radioning ellik yilligi nishonlanadi shu tufayli yettinchi mayni radio kuni deb belgilash qarori qabul qilingan ta'kidlab o'tsak maral radiosi bugun radio va aloqa kuni munosabati bilan alohida efir taklif qildi aniqrog'i xodimlar o'rniga taniqli siyosat ekspertlar efir olib borishmoqda